Bolaligimizda yo'q, yo'qlar ko'p edi. Nima istasak, yo'q deylardi. Ota-onamiz qiyinchilik davrlarida katta bo'lishgan. Bizlar ham ularning ko'rgan qiyinchiliklari ta'sir etadigan davrga to'g'ri keldik. Men o'zim 1962 yili tug'ilganman. Nima istasak yo'q, nima xohlasak yo'q. Masalan, shim olib bering desam, yo'q deyshadi. O'yinchoq olib bering deyman. O'zing esa men o'yinchoqlarimni loydan yasaganman. Ba'zan otamning cho'ntaklarini kesib, ichiga yung solib, to'p qilib o'ynardim. Singlim qo'g'irchoqlarni o'zi tikdi. Shuning uchun oddiy narsaning qadrini ham juda yaxshi bilamiz. Bir kuni dadam sizlarga yangi shim olib kelaman dedilar. Biz juda xursand edik. Yo'qlarga o'rgangan quloqlarimizga juda yoqimli eshitildi bu. Uch aka singil qishloq tashqarisiga chiqdik. Qo'llarimizni iyagimizga qo'yib xayol qura boshladik. Hokimning o'g'liga o'xshab bizlar ham yangi shim kiyamiz. Men 3-chi sinfga borardim. Singlim 1-chi sinf, ukam Rafit 6 yoshda. Bizlar u paytda gulli ishtonlar kiyar edik. Ukam menga shimingizni qaysi rangda bo'lishini xohlaysiz, akajon dedi. Juda sodda bo'lganmiz. Butun qishloqda elektr, televizor yo'q, dunyodan bexabar edik. Qora rangli bo'lsin dedim. Qaniydi, meniki ko'p bo'lsa-da dedi. Shahar oyoq kiyimini ham sotib oladilarmi? Deb yana so'radi. Men yo'q dedim. Qora rezinka kalish bor-ku, o'shandan olib keladilar. O'sha paytda uzoqdan avtobus ko'rindi. Orqasidan chang qo'zg'atib kelyapti. Bor umidimiz shu, uzoq kutganimiz shim kelyapti. Dadam paketlarni ochdilar. Menga qora shim, oq yoqali qora kiyim va qora kalish, singlimga ham xuddi shu kiyimlar. Lekin havas bilan kutgan, bizlarga savol berib hayajonlantirgan Rafet ukam hayron. Paketlarni rosa titdi. O'zinikini topa olmagandan keyin dadamga qarab umid bilan menga yo'qmi dedi. O'g'lim, keyingi safar albatta olib kelaman dedilar. Lekin men rosa kutayotgan edim dedi ukam va yig'lab boshqa xonaga kirib ketdi. Dadamning ko'zlari yoshqiradi. Kechki ovqat dasturxonida hammamiz jim o'tiribmiz. Faqatgina ukamning yig'istiragan ovozi eshitilardi. Xo'rsinib-xo'rsinib qo'yar edi. Men ertalab maktabga ketdim. Kelganimda ukam menga qarab, "Akajon, sizga qora shim rosa yarashibdi. Men ham bir marta kiyib ko'rsam bo'ladimi?" "Yo'q, bo'lmaydi. Kir qilib qo'yasan," dedim. Ikkinchi kun ham rosa yalandi. Bermadim. Uchinchi kun ham bermadim. Men ularni yotog'im yoniga qo'yib asrar edim. Rosa xohlab zo'rg'a erishganman axir. 4-chi kun ham oldimga kelib, "Akajon, bu yangi shim sizni juda chiroyli qilib turibdi. Oyoq kiyimingiz ham yarashibdi. Menga ham yarashsa kerak a" dedi. Bermaslik uchun bahona qila boshladim. "Senga to'g'ri kelmaydi. Uzun bu. Poychasini shimarib kiyaman" dedi. "Yo'q, kir qilib qo'yasan" desam, "Gilam ustida kiyaman" deb javob qaytardi. "Iltimos, 5 daqiqa xolos. Bo'pti. Ertaga juma kuni maktabdan kelib beraman. Faqat 5 daqiqaga kir qilmaysan. Biror narsa bo'lsa, yomon qilaman" dedim. Kechqurun birga yotibmiz. Ukam sekingina meni turtib, "Fikringizdan qaytib qolmaysiz-a? Haqiqatdan berasiz-a?" deya ko'zlarida quvonch bilan so'rar edi. "Ha, beraman" dedim. "Men ertalabgacha uxlamayman. Tezroq tong otsin. Tezroq shimni kiyay" dedi. Ertalab maktabga ketish uchun turganimda ukam ham turdi. "Akajon, bugun vaqtliroq keling, xo'pmi? Men sizni shu eshik oldida kutaman" dedi. "Maktabga ketyapman." Orqaga qarasam, ukam hovli eshigi oldida turibdi. 3-chi darsda sinfimiz eshigi ochildi. Direktorimiz kirib keldi. O'qituvchimiz quloqiga bir narsa dedi va menga qarab, "Alijon bolam, uyinga bora qol. Otang seni kutyapti" dedi. Mening darrov xayolimga kelgan birinchi narsa, ukam otamga aytirib, meni chaqirtiryapti. Tezroq shimni kiymoqchi deb o'yladim. Maktabdan chiqdim. Qarasam, qishloqdagilar ham biznikiga qarab ketishyapti. Men hech narsani tushunmayapman. 9 yoshdaman. Darrov eshik tevaragiga qaradim. Ukam kutib turish kerak edi, lekin yo'q. Hovliga kirdim. Butun qishloq biznikida. Onamlar dod deb baqiryaptilar. "Rafetimni bering menga, bolajonim, qo'zichog'im."
Chol amaki yangi olgan traktori bilan eshigimiz oldidan o'tadi. Bolachani ko'rmaydi. O'sha kuni meni kelishimni intizorlik bilan kutgan ukam traktor tagida jon bergan edi. Men ukajonimga shimimni kiydirmoqchi bo'lgan kunim ukam